davriy sistema va davriy qonun 67-test. A ruscha to'plamda 68 ga to'g'ri keladi 0.4 mol 0.4 mol aralashma berilgan A oltin yugurtni 32 izotopi va oltin yugurtni 34 izotopidan iborat aralashma demak har bittasini moli alohida alohida berilgan ekan bu umumiy mol emas demak mana buham kerak emas nol mol oltin gugurt 32 ikki uchun va nol mol oltin gugurt 34 to'rt uchun ix mol oltin gugurt 36 olti qo'shilgan bularga oltin gugurt 36 olti qo'shilgan va olingan namunani demak namunada o'ttiz uchu besh o'ttiz uchu besh nima o'rtacha massa o'rtacha massa bu 33.5 bo'lgan o'rtacha massasi uglerodni nisbiy atom massasi o'rtacha nisbiy atom massasi o'ttiz uchu besh bo'lishi kerak o'rtacha nisbiy atom massa nima bu maktabdagi xuddi baholaringizni chorakligingizda chiqaradigan o'rtacha bahoga o'xshaydi ya'ni nechta baho olgan bo'lsangiz qo'shasizda hammasini oxirida o'sha nechta baho bo'lsa o'shani soniga bo'lasiz to'g'rimi bu yerda ham xuddi shunday demak 32 bu oltin gugurt -gü o'ttiz ikki to'g'rimi nol mol massasi chiqadi qo'shishim kerak 34 0.2 mol massa chiqadi qo'shishim kerak va 36 mol. x moli hammasini qo'shdim umumiy massa bo'ldi to'g'rimi zarrachalarni umumiy molini qo'yaman pastga nol ikki plus qancha molligini bilmayman o'rtacha massa berilgan 33.5 o'ttiz besh demak o'rtacha massa qanday topiladi demak o'rtacha topish uchun barcha demak zarrachalarni massasi kerak barcha zarrachalarni massasi tepada bo'ladi demak masalan aytaylik e, x ta sonda oltin gugurt 32 bor-a. plus y sonda oltin gugurt aytaylik 30 4 bor va hokazo va hokazo nechta zarracha bo'lsa ha? bu yerda hamma zarrachalarni mollari yig'insa, ix y va hokazo va hokazo yonidagi mana bu mollar shunda o'rtacha chiqadi o'rtacha massa chiqadi bu yerda ham xuddi shu formula bo'yicha hisobladik endi tenglama ko'rinishiga keldi bu tenglamani ishlashimiz kerak tepada 32 ko'paytirilgan 04 to'rt o'n chiqadi plus o'ttiz to'rt ko'paytirilgan 02 ikki olti yuz sakkiz bo'ladi plyus o'ttiz olti ik shu demak teng bo'lishi yani, kerak teng bo'lishi kerak mana bu yerda o'ttiz uch ko'paytirilgan nol ikki demak nol ya'ni 0,6 olti mana bu ikkalasi nol x plyus ikga o'ttiz uch yarimni nol oltiga ko'paytirsam yigirma butun bir bo'ladi plyus o'ttiz uchu besh x chiqadi iksga ko'paytirsam endi x ni bu tomonga ayirishga o'tkazaman mana bu o'ttiz x dan o'ttiz uchu beshni bu yerda 2.5x qoladi 25 x barobar olti yuz sakkizga o'n qo'shadigan bo'lsam agar o'n to'qqizu bo'ladi o'n to'qqizu to'rtni yo'q o'n to'qqizu bo'lar ekan o'n to'qqizu oltini yigirma butun birdan ayiraman yigirma butun bir minus

uch butun olti to'rt va bu yerdan chiqadi olti butun to'rt olti butun to'rtga uch butun oltini qo'shsam o'n o'nga to'rtni qo'shsam o'n to'rt demak hamma neytron soni o'n to'rt mol 1 molda n ata demak zarracha bo'ladigan bo'lsa ya'ni avagadro soni oltiyu nollikki o'n darajasi 23 uchda 14 to'rt ani olamiz javobga